Assalomu alaykum. Shoshilinch xabar. Toshkentda dahshatli fojia yuz berdi. Qurbonlar bor. Ma'lum qilinishicha, voqea 2-oktyabr kuni taxminan soat 15:00 da Yangi hayot tumanidagi Chinor va Polvonyor ko'chalari kesishmasida yuz bergan. 20 yoshli ismi qisqartirilgan AK Damas'ni ishonchnomasiz asosida haydab ketayotganida boshqaruvni yo'qotib, yo'l chetida turgan voyaga yetmagan piyodalarni urib yuborib, Nexia bilan to'qnashgan. Toshkentda 4 nafar maktab o'quvchisini Damas urib yubordi. Ulardan biri shifoxonaga olib ketilayotganda vafot etdi, deyiladi xabarda.